l timur bugun sizlar bilan birgalikda iphone 11 bir haqida gaplashamiz nega chunki iphone 11 bir haligacha yangilari sotilib kelyapti va undan tashqari bulari ham ya'ni ishlatilganlari ham tiqilib yotibdi bozorda masalan olmoqchi bo'lsangiz ya'ni manga judayam ko'p keladigan savollardan biri bu temur aka ikki ming yigirma uchinchi yilning oxirida va ikki ming yigirma to'rtinchi yilni boshida iphone o'n bir olish arziydimi yoki arzimaydimi shu savolga javob bering deb mana shu videoda shu savolga javob beraman iphone o'n bir mani fikrim bo'yicha va nafaqat mani fikrim bo'yicha juda judayam muvaffaqiyatli telefon nega chunki bu telefon ikki ming o'n to'qqizinchi yil chiqqaniga qaramasdan to'rt yil oldin ikki ming yigirmanchi yil eng ko'p sotilgan iphone bo'lib hisoblangan ya'ni mana shu telefondan oltmish to'rt million sakkiz yuz mingta nusxa sotilgan tasavvur qilyapsiz mashtabni va hozirgi kungacha kelib to'rt yil o'tgan bo'lsa ham mana shu telefon oxirgi ios o'n yettini qo'llab quvvatlaydi va hozirgacha o'zini juda judayam yaxshi his qilyapti har bitta zadachada har bitta ilovada har bitta o'yinda va shuning uchun ham odamlar buni yaxshi ko'radi shuning uchun ham odamlar buni haligacha ishlatib keladi va shuning uchun ham odamlar buni haligacha sotib olmoqchi va mana shu rolik aynan mana shu iphone o'n birni sotib olmoqchi bo'lib turgan odamlar uchun eslaringizdami man alifmobil ilovasiga o'tdim deb sizlarga aytgan edim va bu narsa man uchun bir kichik moliyaviy inqilob bo'ldi negaligini hozir aytaman boshida man alifmobilni faqatgina kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun ishlatardim chunki bu narsa haqiqatdan ham qulay va uni ustiga har safar qachon to'lov amalga oshirishim kerakligi esimdan chiqib ketardi endi esimdan chiqib ketsa ham mayli chunki aififmobilni o'zi manga eslatib turadi уведомление jo'natib Shto man to'lov qilishim kerakligi haqida lekin eng qizig'i man bir oy ichida qancha pul miqdorini ekonom qilganligimni ko'rish uchun kirganimda bo'ldi chunki bir oyda 100 ming so'mga yaqin summani man ekanom alif mobiga o'tganimdan beri yomon emas o'zbekchilikda yana bitta gap bor toma toma kul bo'lur degan mani o'zimni shaxsiy fikrim bo'yicha juda judayam sodda interfeys ishlatishga qulay har xil keshbeklar sizga beriladi va uni ustiga bir million so'm pul miqdorigacha pul o'tkazmalari foizsiz agarda siz o'z mablag'laringizni iqtisod qilishni boshlamoqchi bo'lsangiz a man sizga alif mobini maslahat beraman farqni sezasiz birdan sizlarni xursand qilib qo'yayan iphone o'n birni hozirgi paytda yangisini ham ishlatilganini ham judayam shirin narxda topsa bo'ladi videon oxirida aytaman qayerdan va necha pulga topib olish mumkinligini agarda maslahat beradigan bo'lsam sotib olishga xullas dizayndan boshlaymiz bu iphone to'rt yoshga to'ldi bog'chaga borib kelyapti eson omon xudo xohlasa ikki yildan keyin maktabga chiqadi lekin shunaqa bo'lishiga qaramasdan buni dizayni ya'ni ko'rinishi haligacha ham juda yaм свежий ruscha qilib aytadigan bo'lsak judayam bir zamonaviy ko'rinishga ega qo'lingizda ushlaganingizda haqiqatdan ham qo'lingizga bilasizmi arzon telefondek tuyulmaydi chunki bu iphone apfon cho'rtpabering premium klassdagi iphone bo'lmasa ham budjetniy klass iphone bo'lsa ham haligacha ham to'rt yosh bo'lsa ham qo'lizda juda yam, yam, yam bir приятni turadi mana orqa tarafi steklodan qilingan juda bir приятный sтекlodan qilingan mana bu ramkalari alyuminiydan qilingan buni qarang alyuminiyni qanchalik teginish manzaligini bilmayman что за магия apple mana shunaqa qilib o'ziga o'zi yaxshi kuldirib qo'yadi да to'rt yil oldin chiqqan lekin yap yangi telefonni hozir man mana bu karobada распаковка qildim man o'zim iphone o'n besh pro o'shadaman qaniydi u aniq turibdi lekin shunga qaramasdan блин muncha zo'r bu iphone deyapmanda nah, tushunyapsizmi yolg'on gapirib qo'ygan bo'lmay deb mana o'sha yerda turgan uh, iphone o'n beshni olib keldim mana man o'zim uchun ham sotib oldim iphone o'n besh pro max natural stand rangini hozir ishlatib yuribman obzor uchun ma'lumot tayyorlab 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 yuribman xudo xohlasa iphone o'n besh pro maxni to'liq obzorini youtubega chiqaramiz u uchun ham obuna bo'lib qo'ying kanalga xullas iphone o'n bir eski telefon bo'lishiga qaramasdan qo'lda turishi qimmat telefondek to'g'risi displey to'g'ri bunda oliy displey emas bu ips chunki bu chiqqan paytidanoq o'zini flagmanский telefon deb pozиtионировать qilmagan bu chiqqan paytida o'zini byudjetniy telefon deb pozitsionirоvaть qilgan lekin o'sha paytda narxi otni kallasidak bo'sa ham hozirgi paytga kelib bu telefon shirin narxda bo'lib qoldi shuning uchun odamlar bunga juda judayam katta qiziqish bildiryapti ikki ming yigirma uchinchi yilni oxirida bo'lsa ham oled bilan ipsni nima farqi bor desangiz agar masalan mana bunda oled displey bunda esa ips displey masalan qarang ikkalasida ham hozir man oq ok, e, fonni ochamanda va ikkalasini ham hozir темный темага qo'yaman mana buni ham емныт qo'ydim buni ham темный темаga qo'ydim endi qarang mana shunaqa qora fon turgan paytda OLED displey o'zidan kamroq yorug'lik chiqargani hisobiga batareykani kamroq e, sarflaydi ya'ni batareykani resursini kamroq sarflaydi va batareya sizga ko'proq yetishni boshlaydi a ips displeyda esa farqi yo'q u qora fon bo'ladimi oq fon bo'ladimi u bir xil tempdagi energiyani sarflab yuradi minus taraflaridan biri bu displeyda 120 yuz yangilanish tezligi qo'llab quvvatlanmaydi chunki bu 19 yil chiqqan u payt iphone 120 yuz o'sha apple kompaniyasi 120 yuz yigirma bir sifrasini ham nimaligini bilmasdi tак что bu narsaga hozir осуждать qilmaymiz do'stlar ekranni hajmi esa oltiyu bir dyuym bu telefonda manga yana bir yoqmaydigan narsalardan biri bu mana bu qalin ramkalar mana a ekran atrofidagi qalin ramkalariga do'stlar e'tibor bering da boshida ochganingizda ko'zingizga judayam bir dika vahshiy ko'rinadi chunki siz o'zingizni ko'zingizni iphone o'n besh pro max bilan mana bunaqa qilib erkalatib qo'ygansizda endi buni ramkalariga qarang va buni ramkalariga qarang masalan lekin lekin siz постоянно mana shu telefon bilan yursangiz agar ko'zingiz bu narsaga o'rganib qoladi siz keyin e'tibor ham bermaysiz u ramkaga hech qanaqa ahamyat yeti yok bu ramkanı ishlatish protsessi davomida yaxshi taraflardan biri esa bu telefon ip oltmish sakkiz standarti bo'yicha suvdan va changdan himoyalangan ya'ni appleni aytishi bo'yicha siz mana shu yangi iphone o'n bir olsangiz agar to suvga ikki metrgacha chuqurlikda yarim soat ushlab tursangiz bunga hech nima qilmaydi mana shunaqa deb aytgan lekin unaqa qilishga maslahat bermayman qilsangiz agar на свой страх и риск qilasiz bu narsani мощ keladigan bo'lsa agar bu telefonda juda judayam kuchli bo'lgan a o'n uch bayonik protsessori turibdi uni ustiga to'rt gigabayt operativ xotira bilan ishlaydi siz aytishingiz mumkin to'rt gigabayt operativ xotira kammasmi ikki ming yigirma uchinchi yilda deb uh, yo'q kam emas iphone uchun kam emas chunki uh, buni optimizatsiyasi ya'ni iosni optimizatsiyasi to'rt gigabayt bilan bemalol любой задачаni olib chiqib ketadi uh, kundalik hayotda ishlatish uchun ham videga tushish uchun ham, hamrasmga tushrish uchun ham alala uchun ham ереписка uchun ham instagram uchun ham balo uchun ham battar uchun ham PUBG uchun ham Call Duty uchun ham mana bundoq yetib ortadi do'stlar Masalan, men mana shu telefonda PUBG ham colal duty ham o'ynab ko'rdim maksimal разрешениеga qo'yib va bitta narsani ayta olamanki o'ynab kulib o'ynayapti вот прям o'ynab kulib miq etmasdan bu nima degani bu deganiki buni мощностьda de hali zapas bor degani masalan siz hozir bu telefonni sotib oladigan bo'lsangiz hozirdan boshlab 2 yil sizga bemalol ishlab beradi mani o'ylashim bo'yicha скорее всего fakt emas конечно но скорее всего kelasi chiqadigan ios o'n sakkizni ham qo'llab quvvatlaydi mana shu telefon kamerasi haligacha ham judayam zo'r sifatdagi rasmlarni keltirib chiqarib beryapti bunda ikkita kamerasi bor ikkalasi ham o'n ikki megapikeldan bittasi asosiy bittasi esa keng burchakli lekin bunda telefoto linzasi yo'q telefoto kamerasi yo'q o'sha portrетnый rejim qiladigan ammo siz portret rejimda rasmga tushirishingiz mumkin bu narsa soft orqali amalga oshiriladi дополнительный linza orqali emas masalan mana bu yerda iphone o'n bir bilan iphone o'n besh pro maxni asosiy kamerasiga tushirilgan ke rasmlar kelib chiq siz bir o'zingiz ko'ring bir baho bering bu bilan man nima demoqchiman ya'ni o'n birni nima qilaman iphone o'n besh bilan taqqoslab kamerasini deb savol berlsangiz agar bu bilan man sizga shu narsani yetkazib bermoqchimanki iphone o'n birni kamerasi iphone o'n besh pro maxni kamerasidan unchalik katta farq qilmaydi iphone o'n birni kamerasi ham haligacha ham judayam o'zini yaxshi ko'rsatyapti degan ma'noni yetkazib bermoqchiman mana bu esa keng burchakli kamerasiga tushirilgan rasmlar da iphone 15 pro max ning detalizatsiyasi yaxshiroq lekin umumiy taassurot bo'yicha iphone 11 o'zini yomon ko'rsatmayapti bu bo'yicha bo'lsa ham mana bu esa portretn rejimga tushirilgan rasmlar Da iphone 15 pro max o'zini yaxshiroq ko'rsatyapti o'sha sizni kesish bo'yicha chunki bu narsa uchun bitta дополнительный telefoto linza ishlayapti va uni ustiga soft ishlayapti. iPhone 11 da esa faqatgina soft ishlaydi sizga portret rejim chiqarib berishi uchun va shu holatda ham uyaltirib qo'ymaydigan darajadagi rasmlarni kelib chiqarib beryapti video -e keladigan bo'lsa agar iphoneni kamerasi hamisha video bo'yicha eng zo'r bo'lgan va hozirgacha o'sha plankani ushlab kelyapti masalan mana bu iphone o'n bir to'rtga kirgan lekin shunga qaramasdan ikki ming yigirma uchinchi yilda mana nastroykasiga kiraman kamerasini nastroykasiga zapis videoga to'rt k oltmish kadrda tushiradi yana nima kerak sizga mana shu to'rt k oltmish kadrda tushirilgan videoni hozir qo'yib beraman do'stlar <laughs> mana iphone o'n birni to'rt k oltmish kadr soniyasiga tushirayotgan videosi judayam ajoyib manga yoqadi to'rt yillik telefon bo'lsa ham judayam sifatli video chiqarib beradi i mana ovoz yozish ham mana bundoq qilib gapiraman ovozim juda judayam yaxshi yoziladi и mana bundoq oxshlasam ham ovozim dvol yaxshi yozilyapti <laughs> yuzim mikrofondan uzoq turgan bo'lsa ham ovozi yaxshi yoziladi mana shu narsasi yoqadi manga и plyus stabilizatsiyasi stabilizatsiyasi joyida turibdi xullas <gülash> haligacha ham iphone 11 juda ham svejiy va zamonaviy telefon qo'lda turish yoqimlimi yoqimli face id bormi bor sherik tushiradimi tushiradi oxirgi ois qo'llab quvvatlaydimi qo'llab quvvatlaydi Display kattami katta, katta. batareykasi yaxshi ishlaydimi yaxshi ishlaydi yana nima kerak sizga batareykasiga keladigan bo'lsak agar bunda 3110 ming soat batareya turibdi siz aytishingiz mumkin bu kam emasmi deb endi appleni o'zini aytishi bo'yicha mana shu iphone 11 100% bo'lgan paytida video воспрозвдение qo'yib qo'ysangizga o'n yetti soat bесперебойнй ishlab beradi degan. endi kelnlar biz bo'lamiz mayli o'n besh soat ham bo'lsin o'n besh soat agar shunaqa ishlab bersa bu уже вообще vau zo'r degani нo man o'zim iphone o'n bir ishlatmaganman shuning uchun sizga to'liq yuz foiz to'g'ri olmayman no iphone o'n bir ishlatgan tanishlarim do'stlarim bor ulardan so'rab ko'rdim mana shu videoda e, tiqib ketish uchun shu narsani shu gapni iphone o'n bir ishlatgan odamlar birontasi batareykasiga shikoyat qilgani yo'q do'stlar endi batareykasi qanaqa bo'lishi u siz qanaqa iphone olishingizga bog'liq masalan siz agar yangisini olsangiz agar to ko'nglingiz xotirjam ishlataverasiz agarda siz busini olmoqchi bo'lsangiz bu, agar to siz уже u yoqda filtratsiya qilishingiz kerak bo'ladi тщательно tanlab olishingiz kerak bo'ladi man mana shu ishlatilgan iphoneni qanaqa qilib olish kerak nimalariga qarab olish kerak degan отдельно video qilganman mana bu burchakda chiqadi agar sizga qiziq bo'lsa kirib ko'ring o'sha bironta iphone olmoqchi bo'lsangiz agar полностью o'shani tekshirib olish hamma ma'lumotini berganman o'sha yerda endi narxlarga keladigan bo'lsak iphone o'n bir oltmish to'rt gegabayt versiyasi uchun yap yangisi hozirgi paytda to'rt yuz to'qson dollar atrofida turadi apple trade uzda bor если что bir ikkia qolgan agar murojaat qilsangiz agar bolalar yetkazib berishadi bu oltmish to'rt gegabayt versiyasi uchun yangisi to'rt yuz to'qson dollar lekin lekin uch yuz yetmish dollar atrofida siz 128 gigabaytligini yigirma usul, ya'ni ishlatilganini ham topishingiz mumkin endi man sizga bunday deyman Hammaning sharoiti har xil masalan kimdir o'ziga yangisini ep ko'r oladi kimdir esa usiga pul yetadi faqat to'g'rimi lekin man sizga bitta savolingizga javob beraman iphone 11 2023 yilning oxirida va 2024 yilning boshida olish arziydimi yoki yo'qmi arziydi bu olasizmi yangi olasizmi arziydi yangi olsangiz yaxshi muammo bo'lmaydi agarda siz bu oladigan bo'lsangiz agar to sizga tekshirib olishga maslahat beraman qanday tekshirib mana bu burchakdagi videoga bosib ko'rib o'tishingiz mumkin xullas yigirma uchinchi yilni oxirida yigirma to'rtinchi yilni boshida iphone o'n bir o'zini puliga arziydi hozir olsangiz agar yana ikki yil sizga hozirgi momentda bemalol ishlab beradi xudo xohlasa kelasi yil o'n sakkizinchi iosni ham bu qo'llab quvvatlaydi mana shunaqa do'stlar o'ylaymanki sizga bu video yoqdi agarda shunday bo'lsa sizdan bitta lak bitta kommentariy va kanalga obuna bo'lib qo'yish isdan chiqmasin chunki yaqinda mana bu iphone o'n besh pro maxni to'liq obzori youtubega chiqadi sizlar bilan har doimgidek timur xatamov yokitl keyingi rolikda ko'rishguncha